bizga guvladi mana siz ekranda Bobur Abduxoliqovni to'p muallifini ko'rib turibsiz. Yana bir bor takroran namoyon etilmoqda. Donorjon Narzullayev to'pni yetkazib berdi. Bobur to'pni qabr qildi o'yinga to'xtatmasdan o'tkazib qo'riqlayotgan darvozaga gollab hisob. Rahmatov. Jarimada chiqib chiqdi. Yaxshi gol. Zarba va 1-1. 1-1. Nasaf futbolchilari hisobni tenglashtirishmoqda. Nasim Hakimov xatoga yo'l qo'ydi. Keyin bu xatodan Nasaf futbolchilari uni foydalanishdi. Bobur Rahmatovning jarima maydonchasi ichiga yetkazib bergan to'pi va u yerda Bobur to'pni hech qanday qiyinchiliksiz darvozaga joylab qo'ydi. 1-1. Voqealar rivoji. Xudinov. Duxoliyev juda yaxshi o'tib keta oldi raqiblardan va bu yerda nazarimda mana shu qo'pollik uchun Malikjonovni maydondan chetlatilishini kutgan edi.